Vamos tú. Ati, ¿están las normas ni más? No, ya está. Pasportlarını aldık. Doğru mu? Hesap kitaplarını ettik. Barchaga assalomu alaykum do'stlar, Sarban Nasimxolov. Aka-ukalar, ekranlaringizda ko'rib turgan bu yigitimiz bir necha kunlar oldin biz o'rmondamiz. Ya'ni zaryadim kam qoldi, och qorinda qochib yuribman. Meni Rossiyaga olib kelib sotib yuborishdi degan da'vo bilan chiqqan edi va nihoyat do'stlar, mana shu zaryadi tugab qolgan, o'rmonlarda adashib qolgan bu o'zbek yigitimizni va nihoyat topildi va do'stlar, aka-ukalar sizlarga rahmat, videolarimizni qo'ldan kelgancha tarqatib va o'zlari taniydigan, bilgan va o'sha shaharchada yashaydigan aka-ukalarimizga yetib bordi. Hozirda tog'asini qo'lida, marhamat, videoni ko'ringlar va aka-ukalar, mana shunday agar poddeshkada bo'lib tursalaring, inshaalloh barcha aka-ukalarimizga qo'ldan kelgancha yordamni ayamaymiz. Aka-ukalar, bolalaringizga shukr, marhamat, videoni tomosha qilinglar. Ko'rdingizmi, dema? Mana ismi nima edi bu bolani? Necha kun bo'ldi bu bolani topib kelgan? Mana ertalab. Bugun ertalab keldi, bugun ertalab. Shunga sizga xabarni yetkazib qo'yay deb turgandim. Mana shu akam olib keldi. Baraka toping, baraka toping. Shuncha vaqt qayerda edi? O'rmonda edimi? So'rang qayerda edi? Shu yoqda. Da. Nimaga bir xabar bermadi bizlarga shuncha vaqtdan beri? Uxlab endi ertalab endi turdi-da. 2 kundan beri aytyapman men. Bo'ladi. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamaysiz? Yaxshimisiz? Sog' bo'ling. Rahmat, Allohga shukr. Kecha abetda biz telefon ya videomizni ko'rdik. Xo'p. Keyin videoni ko'rgandan keyin o'zi nima yoshdik bizlar buni qidirishga. Aha. Keyin to'xtang, bunda videoni qo'ymaganimda qidirmas edingizmi? Bilmas edingiz ama, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri gapingiz. Endi bu o'rmondan chiqib bozorga borgan. Bozorga borib, bitta o'zimiz Xorazmlar tarafida bitta yigitni uchratib qolgan bu. Aha. Keyin u yigit uyini olib ketgan. O'tiraveringiz. Aha. Uyiga olib ketganda o'sha paytda borib uyiga keyin zaryad telefonni zaryadga qo'ygan. Aha. Keyin u telefondan biz zaryadga qo'ygandan keyin biz telefonni nima qilib ko'tardi bu? Buni xotini bor ekan, menga aloqaga chiqdi. Onasi bor ekan, o'qtarib yuribmiz bizlar, sarson bo'lib dedi. Telefonlari o'chgan dedi. Ular rosa sarson bo'lib qolishdi ular. Shuni to'g'ri, to'g'ri. Keyin bu shuni hammasini onasiga ham aytdi, hammasiga. Ishga olib borgan, oila er xotinlar ekan. Ular telefon qildi, aka, yarim kecha soat 3 ga chiqib ketibdi, mana kamerasi deb kameradan o'sha chiqib ketgan kadrlarni ham tashab berishdi. O'zi chiqib ketgan dedi, berga hech kim sotilmagan bu dedi. Hech kim sotgani yo'q dedi. Deport zapretlaringda tekshirtirmoqchi bo'lsalaring va albatta registratsiya xizmatlari kerak bo'lsa, Moskva va Podmoskva bo'ylab aka-ukalar ekrandagi nomerlarga telefon qilishlaring mumkin. Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga, agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TestPay ilovasini tavsiya etaman. TestPay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni Uzkartiga, Humo kartasiga, gaz suv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TestPay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring, hali bizga rahmat aytasiz.